Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlar. Sizlar bilan men Hadim Qodirov. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatma ishimdan ozroqani ko'rsatib bermoqchiman. Qanaqa ishlaymiz, qanday ishlaymiz? Biz Rossiyada, Vladivostok shahrida. Hammasiga videomiz boshlanishdan oldin kanalga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang, qo'ng'iroq tugmasini ham bosishni unutmang. Videomizdan boshladik biz. Bizning ishimiz mana shunaqangi bumaga chiqaramiz, mana tuvaletning bumaga. Bular bir har xil svetidan bor. İşimiz şunaqa, mana bu yerga mamnaqanga rulonlar keladi bizga tayyor. Mana shuni qo'yamiz. Mana shu yerga qo'yamiz. Mana qancha bo'lmoq kerak, bu yerda uzi ko'p. Ana. Skalatga bosib tashaganmiz. Mana bu marmanada rulon tayyor bu, katta rulon qo'yilgan. Mana biz shu yerdan shundaysiga mana shu qo'yamiz. Mana bu yerda aslida shu yerda ish bo'ladi. Shu yerdan olamiz. Bu yerda mana biz buni olgandan keyin o'zi mana olgandan keyin avtomatik bu yoqqa suradi, chunki bu yerda uni tagida lazer bor, lazer Lazerga buni chiqqandan keyin o'zi avtomatik ishlab ketadi. Shunaqa ish, hozir bizning ishimiz. Keyingi ishimiz buni olgandan keyin bu ana yopishtiramiz. Keyingi ishimiz buni klenka yopishtiramiz, etiketka. Shunaqa etiketkani yopishtiramiz. Osha, mana shu endi bu tayyor emas, mana endi kelar. Keyingi ishimiz buni olamiz. Mana buni qo'lga olib, endi buni pichoqda. Biz eng asl apasini ehtiyot bo'ladigan mana shu pichoqdan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki qo'lda ham kesib ketishi mumkin. Aslida shu. Hozir ishlatib ko'ramiz, keyin kesib ko'ramiz bo'lmagani. Mana ishlatdik, mana ishlatamiz. Mana bu bu kesilgan bo'lmagani mana shunaqangi bu polka bo'linadi, mana shunaqa. Mana. Endi bu tayyor bo'ldi. Endi shu magazinga ketishga tayyor. Bor magazinga boradi, sotib oladi. Shu bo'ldi bizning ishimiz shunaqangi ish. Endi bu ustanovkani chintirsam, bu yerda ona lazer, bu yerda sensorli knopkalar bor, bu yerda sensorli knopkalar bor. Shu yerdan boshqarib aslida shu yerda-da bizning ishimiz. Keyingi bu yerda bitta bo'maga chiqmaydi. Salfetka, perchatka, tepada perchatka xonasi bor. Keyingi aslida mana shunaqa bu platensa chiqariladi, bu aslida qo'l surtishga. Mana shunaqa bo'lmasa ko'p narsa chiqadi, ko'p bitta stanokdan ko'p ana bilan foydalansa bo'ladi, ko'p narsa chiqarsa bo'ladi. Shunaqangi shu bugungi videomiz shunaqa video. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.